بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haq subhanahu va taoloning marhamati, inoyati, barakot va taqvo oyi Ramazon barchalarimizga muborak bo'lsin. Ramazoni sharifning kelishidan ketishi tez bo'lyapti. Umrimiz ham juda tez surat bilan o'tayotganligini his qilyapmiz. Qiyomat maydoniga borganda qo'limiz ilinadigan, najot topsak bo'ladigan amallarga ulgurib qolishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Hozirga qadar qilgan ishlarimiz juda bu suyanadigan, qo'l bilan ushlab Allohning huzuriga olib borib, mana shu amalim sababidan menga najot bergin deydigan darajada, shaxsan o'zimda amal yo'q. Alloh subhanahu va taolo muvaffaq amallarga o'zi yetkazsin. Munosabat mavzusida suhbat qilmoqchi edim. Safar sababi bilan biroz cho'zildi. Biz Toshkentda turgan paytimizda, bir 2 kun 3 kun oldin Toshkent poytaxt, ya'ni poytaxt biznes sentrida, Mustaqillikda yangi qurilgan oq binoda O'zbekiston din ishlari bo'yicha qo'mitaning tashabbusi bilan suhbat trening o'tkazildi. U joyda ko'p aslida blogerlarni yig'ishgan ekan. Blogerlardan murod, bloger degani bugungi kunda ko'proq jurnalistik faoliyatni shaxsan o'zi olib borayotgan, o'zining aktiv akkauntlari bor va xohlagan narsasini xohlagan paytda yoza oladigan kishilar tushunilyapti. Shularni chaqirilgan va ijtimoiy ong shakllanishligiga bir qadar xizmat qilishyapti. Shu ijtimoiy ongning shakllanishida bloggerlarning ta'siri ba'zi tashkilotlarni o'ylantiryapti. Haqiqatda o'ylantirsa arzigulik, jurnalistikaning kuchi shu. Ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar, axborot jurnalistikasi, bu sohalarning barchasi bekorga 4-chi hokimiyat deyilmaydi. Asosiy silovoy struktura, ya'ni kuch qo'lida bo'lgan hokimiyatlarni shakllanishligi 4-chi hokimiyat deb norasman tan olingan jurnalistikaga qarab turadi. Bugun falon jurnalistikada nima dediykin, Ozodlikda nima dediykin, BBCda nima dediykin, Xabar.uzda nima gap bor ekan, Kun.uz nima deyaptiykin. Undan tashqari har sohaning o'zini egalarini gaplarida nima bo'lyapti ekan, qanday mavzu qaynayapti ekan deb qaraladi. Bu kuch, ya'ni odamlarning ijtimoiy ongini birlashtirib, bir tomonga burib, uni boshqara olishlikka kuch sifatida qaraladi. Demak, jurnalistika, ommaviy axborot vositalari hozir erkinlashib ketdi, juda erkinlashib ketdi. Chegara qo'yishligini imkoniyati yo'q, faqat to'g'ri tushuntirish bilan masalani yetishlik mumkinligiga ko'p tashkilotlar, ko'p soha vakillari tushunib yetishdi. Demak, din ishlari bo'yicha qo'mita rahbariyati hozirgi kunda almashgan. Din ishlari bo'yicha qo'mitaning raisini o'rinbosari Nuri Imon nomli yaxshi inson birodarimiz, salomaligimiz yaxshi. Haqiqatda din g'ami bor, dinni dardi bor insonlardan hisoblanadi. Eng og'ir kunlarda ham, eng qiyin vaziyatlarda ham ilm o'qiganligini, eng og'ir fitnali vaziyatlarda ham dinni g'ami bilan yurganini, hatto kaltak yeb bo'lsa ham shu dinni g'ami orqasidan yegan kaltaklarini eslab, o'sha kuni o'zlari gapirib berdi. Buni bir qisman yetkazdik. Endi qo'mitaning asosiy qo'yayotgan tushuntirishi mumkin bo'lgan narsalar bo'layotgan islohotlarni to'g'ri qabul qilish,
va islohotlarda shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymaslik, tizimli shaklda islohotlarni amalga oshirishlikka ko'maklashish, hamkorlashish taklifini qilyapti. Bu juda yaxshi taklif. Fonni bir ko'rsatay, dadadaman. Hozir yangi tonni kiyib tikka turgandan eski ton bilan o'tirib olgan yaxshi degan maqolga amal qilib yerga o'tirib olamiz. Odam charchayapti. Bir kunda 10 kilometrgacha, 12-13 kilometrgacha piyoda yuryapmiz. Xo'p, demak, diniy qo'mitaning asosiy taklifi har qanday musulmonga ma'qul keladigan taklif. Ular bo'layotgan islohotlarda shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymaslikni oldinga surishyapti. Misol tariqasida bitta misol, misol uchun bolalarni masjidga kirishligi masalasini ko'tarishdi. Men umumiy bir xulosalarni aytaman, munosabatimni kengroq aytaman. Bolalarni masjidga kirish-kirmasligi masalasi albatta o'rganib chiqish kerak. Abu Muslim o'sha joyda savol berdi. Bolalarni masjidga kiritmaslikni tanqid qilsak bo'ladimi? Ya'ni bu bir, ikkinchisi diniy qo'mitaning din ishlari bo'yicha maqolalarga ruxsatnomasi kerak. Diniy va'zlar uchun, diniy suhbatlar uchun, diniy broshuralar, har qanaqa narsa uchun diniy qo'mita mas'ul. Unda terror tushunchalari, radikalizm bilan shug'ullanishlik, odamlarni shunga da'vat qilishlik yo'qmi? Undan tashqari islomga umuman zid bo'lgan narsalar, masalan, saodatga eltuvchi bilim degan bir kitob chiqarishgan edi. Bunda musulmon ulamolardan maslahat so'raganda hech kim ruxsat bermagan. U odam qaysir soha vakillari bilan yaqin bo'lgan u paytlarda va kitob chiqargan. Kitob boshdan oxirigacha kufrga to'la. Islom aqidasi, islom tushunchasiga mutlaqo zid tushunchalar bilan yo'g'rilgan kitob edi. O'sha kitobdan misol keltirdi Nuriymonga. Aytdiki, o'sha kitobda yozgan Alloh yerga odam suratda tushib bir cho'pon bilan gaplashdi degan matn ketyapti deyapti. Qanaqasiga bu aqidani buzishku, odamlarning tushunchasini buzish. Mana shu narsalarga diniy qo'mita mas'ul axir. Ertaga uni tepasiga bir galogrammani yopishtirib qo'yib, diniy qo'mita ruxsat bergan degan yozuv bilan kitob chiqarsa, odamlarning e'tiqodi buziladi, tushunchasi buziladi. Tushuncha buzilsa, e'tiqod buzilsa, g'oya, mustahkam g'oya qolmaydi. Mustahkam g'oya bo'lmagandan keyin g'oyani yemiradigan tashqarida qancha xaridorlar bor hozir. G'oya uchun pul tikadigan odamlar bor. Odamlar aytadi, g'oyaga ham pul tikadimi deydi. G'oyaga pul tikadi. G'oya bo'lmasa nimaga pul tikasiz? G'oyaga pul tikaman degan odamlar bor. O'sha g'oyaga biz sof o'zimizning haqiqiy ahli sunna val jamoa aqidamizni shakllantirib olmasak, buni deyapti, diniy qo'mita nazoratiga olmasa deyapti, buzg'unchilik kirib kelishligi mumkin deyapti. Abu Muslim savol berdi, biz xabar statusi shunday narsaki, kech qolsa eskiradi. Bir xabar chiqdi, o'shani tezroq yetkazmasangiz, u bir kishidan ruxsat so'rab kelguncha, u ruxsat berguncha, unga boshqa narsa qilguncha xabar eskiradi allaqachon. Eskirgan xabarni chop etishni hojati yo'q o'sha. Dedi, o'rinli savol, bular ishlab chiqilyapti dedi, ba'zi narsalarni qilish kerak deyishdi, munosabatlar masalasida shu gaplarni gapirishdi. Tanqid masalasini ham aytdi. Tanqid, albatta tanqid kelajakning mevasi. Nuriymon aka shunday dedi. Tanqid kelajakning mevasi. Albatta tanqid bo'lish kerak. Lekin tanqidni axloqi odobi me'yori bo'lish kerak va tanqidga munosib mavzu va tanqidga munosib shaxslar bo'lish kerak. Misol uchun deylik, bir sohani bilmaysiz va o'sha sohani bilmasdan turib buni tanqid qilishlikka o'zingizni haqliman deb gidyapsiz. To'g'rimi shu dedi. Haqiqatda bu savolni to'g'ri qo'ydi. Ular nima deyishdi? Misol uchun dedi, geologiya sohasini misol qildi. Bir geolog odamni tosh masalasi bo'yicha, yer, tuproq masalasi bo'yicha qilgan ilmiy ishini men tanqid qilsam, u bitta toshni ko'rmaganman, bir tuproqni hidab ko'rmaganman, lekin men tanqidimni tanqid deyilmaydi dedi. Va shu bilan peshin bo'lib qoldi. 12dan keyin 12dan chiqib ketdik, borib ko'kchada peshinni o'qib qaytib keldik. Qaytib kelganimizdan keyin Abu Muslim ketib qopti. Yana ba'zi odamlar ketib qolgan. Keyin boshqacharoq mavzular ketdi. Keyin ta'lim tizimiga e'tibor berish to'g'risida uyg'unaka gap gapirdi. Hozirgi kunda islom
ma'hadining rektori Uyg'un domla tizim to'g'risida gapirdi. Qanday tizim shakllantirish kerak? Juda yaxshi takliflarni aytdi. Islohotlar orasida tizimga e'tibor kattaligini aytdi. Undan keyin iqtisod masalasi bo'yicha yana Zokir aka degan bir kishi, Alloh alam, u kishi professor ekan, iqtisod sohasi bo'yicha islomiy banklar masalasini ko'tardi. Islomiy bank degan tushuncha boshqa, bu haqida ham biroz gapirdi. Men u haqida batafsil kirishmoqchi emasman. Men savol bermadim, faqat kuzatuvchilik vazifasini o'tadim u joyda, kuzatib turib xulosalarini qilmoqchi bo'ldim-da, biroz mana safar alomati bilan kech qoldik. Hozir xudo xolsa o'shani xulosalarini o'zimdan aytaman. O'zimning xulosalarimni, ya'ni. Undan keyin kadrlar yetishtirish masalasi. Kadrlarga e'tibor berish qanday qilish kerak? Qanday qilib kadrlarni shakllantirish kerak? Ta'lim tizimi, kadrlar masalasi diniy qo'mitaning mavzularga, diniy mavzularga ruxsatnomalari hammasi uyg'unlashib shu xulosa keldi. Demak, blogerlardan iltimos qilinyapti, ishga tanqid nuqtai nazar bilan yondashishga ruxsat bor. Hech kim tanqidni oldin to'sishga haqli emas. Umardek zot tanqidni qabul qilganmi? Lekin Umar tanqidni qabul qilgan deb tanqidchilik ruhida har qanday odam gapiraverishligi noto'g'riligini ham o'rtaga qo'yishdi. Endi bu yana osmonda osiqliq qolgan bir mavzuga o'xshab qoldi oxiri. Gap bo'ldi, gapirildi, aytildi, ketildi. Qilingan ishlar xulosasi aytildi. Qilinajak ishlarni xulosalar aytildi. Tanqidchilar tanqidini qilaversin, me'yor bo'lsin deyishdi. Endi mandagi umumiy xulosalar. Diniy qo'mita kerak. Ya'ni diniy qo'mita deganda faqat islomiy tashkilot sifatida qaralmaydi. Ya'ni diniy qo'mita vazirlar mahkamasiga tegishli qo'mita hisoblanadi. Bu vazirlik maqomidagi tashkilot va bizni O'zbekistonda 15 ta yo'nalishda diniy konfessiya bor. 15 xil yo'nalishda. Ularning hammasi ham o'zining sohalarini diniy soha deydi. Ularga ham bu soha bo'yicha qonuniy ishlari bor, qilish kerak bo'lgan ishlar bor. Bularni markazlashtirish va qonuniy asosiga javobgar bir tashkilotni qo'yish kerakligi uchun kerak. Diniy qo'mita kerak. Endi asosiy aktiv din O'zbekistonda musulmon deydi. Bizni islomimiz. 95% dan oshiq musulmonlar bor va bu musulmonlarning aqidasi, e'tiqodi, diniy dunyo qarashlarini hurmatga e'tiborga olib diniy qo'mita keskin favqulodda qarorlarni qabul qilish kerak. Bu qarorlar musulmonlarni g'oyaviy bo'shlig'ini to'ldirishga qaratilgan bo'lishi kerak. Keyingi maslak, ya'ni mutaxassislarni yetishtirib chiqarish mavzusidagi ya'ni qilingan ish va qilinajak ishlarni aytgan soha egalari ham yoki ta'lim tizimini shakllantirish sohalari ham diniy qo'mitaning favqulodda qarorlari bilan rivojlanish kerak, uyg'onish kerak, turish kerak, o'rnidan turish kerak. Nima qilish kerak? Bugungi kunda o'sha Nuriymon aka aytdi, salohiyatimiz bor. Ta'lim sistemasida bizdan tashqaridan bir kelib kimlardir bizni o'qitishga muhtoj emasmiz, o'zimiz o'zimizni eplay olamiz va undan tashqari tashqarida o'qib yurgan o'zimizni o'zbek zabon musulmon ulamolarimiz bor. Ularni ham jalb qilish maqsadimiz bor deyishdi. Mashhur ulamolar bor, ba'zilarining ro'yxatlarini ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zi xalq bergan, aqidasi buzilmagan, e'tiqodi radikallashmagan, ya'ni radikal e'tiqod, e'tiqodni siyosiylashtirmagan tuppa-tuzuk yaxshi ahli ilm ulamolar bor. O'sha ulamolarni taklif qilish, ularning xavfsizligi va ularning bu joyda faoliyati uchun keng imkoniyatlarni yaratishlik to'g'risida diniy qo'mita qarorlarni qabul qilish kerak. Test masalalari ularni biz xalqimiz uchun foydali jihatlarga yo'naltirish kerak. Men takliflarimdan bittasi shu. Keyin ta'lim tizimida misol uchun deylik, O'zbekistonda 2000 dan oshiq masjidlar bor. 2000 dan oshiq masjidlarning hammasida rasmiy imomlar faoliyat ko'rsatadi.
norasmiy imom yo'q. Bu degani davlat o'zi o'qitgan va o'zining madrasalarida to'g'ri ta'lim bergan, to'g'ri ta'lim bilan yo'naltirgan imomlar o'tiribdi. Mana shu imomlarga har bittasiga masjidida ilk ta'limlarni bolalarga o'rgatadigan imkoniyat qilish kerak. Men taklifim. Bu taklifim ne kadar kuchga ega yo'q bilmayman, lekin xalq tomonidan turibman. Bu taklifni aytdi. Yosh bolalarni masjiddan haydash, yosh bolalarni masjidga kiritmaslik, yosh bolalarni 18 yoshgacha diniy ta'limga majburlamaslik degan tushunchalar bilan biz asosan radikal tushunchadagi odamlarning bozoriga odamlar yetishtirib berayotgan bo'lamiz. Biz o'qitmasak, masalan, masjidga kelgan bolani haydasak, u bola ketib turib bo'ldi, shu bilan hech narsa o'qimaydi emas. U bolani otasini, akasini yoki Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Uzilib qolyapmiz. Endi ulandik shekilli. Xo'p, qayerda qoldik? Ya'ni masjidlarimizdan diniy tushunchalarni, to'g'ri ma'nodagi diniy tushunchalarni farzandlarimizga o'qitmaslikdan biz radikal tushunchadagi odamlarning bozorini rivojlantirgan bo'lib qolamiz. Shuni aytmoqchiman. Ya'ni bolalarni o'qitmasak, u bolalar o'qimaydi emas, o'qiydi ular. Bugun nima? Internet juda ommalashdi. Hali aytganimizdek, 4-chi hokimiyat dunyoni o'zgartirib yuboradigan kuchga ega bo'lib turibdi. Ular internetga kiradi. Radikal tushunchadagi Abdulloh Zufarga o'xshagan xavorijning gapini eshitadi va bularning gapi to'g'ri ekan deb o'zimizni ichimizdan o'zimizga dushman yaratib olgan bo'lamiz. Men taklifim 2000 dan oshiq masjidda rasmiy imomlar imomlik qilyapti. Ularga mas'uliyat yuklash kerak, nazoratini olish kerak. Bolalarni hammasini ta'lim sistemasi, ta'lim tizimi masalasida qo'lga olishimiz kerak, o'zimiz o'qitishimiz kerak. Birinchi ilk tushunchani yetkazishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda e'tibor bersangiz, radikal tushunchadagi odamlarga xalqning 80% o'z javob bera olyapti. 80% musulmonlar mana shu hazratning kitoblarini o'qib, o'zimizni ulamolarimizning suhbatlarini eshitib, tinglab, saviyasi oshib, ilm o'rganib, ijtimoiy tarmoqni o'zida radikal tushunchadagi odamlarga yetarli javobni bera olyapti. Lekin hayotda bu bormi? Yo'q. Hayotda u narsa yo'q. Hayotda juda saviyamiz, diniy savodsizligimiz birmuncha ko'p, ya'ni o'sha diniy savodsizlikka barham berishimiz kerak. Buni yo'llari nima desa, ilk ta'limdan boshlash kerak. Ta'lim tizimini to'g'rilashimiz kerak, o'nglashimiz kerak. Bunda imomlar jon kuydirish kerak. Diniy qo'mita bunga nazoratni qo'lga olish kerak. Takliflarim bu meni. Qandaydir rasmiy bir narsaga ifoda qilmasa-da, taklifim bir musulmon xalqni ichidan chiqqan, xalqni fikrlarini aytish uchun aytyapman bu gapni. Chunki o'sha kunlar ham menga ko'p savollar berishdi, uni gapiring, buni gapiring deyishdi. Mana o'shalarni hammasini gapiraman. Inshaalloh bularni ko'rgan mutasaddilar ko'rsa yoki yetkazilsa, inshaalloh bu narsalarga quloq solinadi. Sizlardan yana bir iltimos bor. Hozir shu suhbatni iloji boricha ko'proq tarqalishiga yordam qilinglar. Ikkita tugma bosish bilan suhbatni ko'proq odamga yetishligiga xizmat qilaylik. Ko'pchilik eshitsa, takliflarimizni ko'pchilik bo'lib bergan bo'lamiz. Xizmatimiz shu bo'lsin inshaalloh. Ko'proq odamga yetishga xizmat yordam qilaylik. Xo'p, ilk ta'limni bolalar, demak, olsin. Qur'on o'qishni o'rgansin. Birinchi masalan, kalima shahodatni o'rgansin. Tavhidni o'rgansin, aqidani o'rgansin. Sekin-sekin fiqhni, tahorat qilishni, boshqa-boshqa narsalarni o'rgansin va bu birinchi ta'limot. Keyingi hayotimizda u bolalarimizni boshqaning qo'liga topshirib qo'ymasligi biz uchun katta xizmat bo'ladi. O'sha joyda bir kishi savol berdi, Nuri Imon akaga savol berdi, nurchilar masalasida. 99-yil, 97-99 yillarda nurchilik harakati bizga kirib kelganligi va hozirgi kunda bizning mamlakat, bizning o'lka nurchilik harakatiga barham berganligi va
bugungi kunda Turkiyaning o'zi ham bu narsada ularning faoliyatiga qarshi yurganligi to'g'risida xulosalarini so'radi. U joyda umumiy gaplar bo'ldi. Men ba'zi narsalarni qo'shimcha qilmoqchiman, aytgan edim. Nurchilik jamoasi bilan Fathulloh Gulan jamoasining harakatda farq bor. Nurchilik jamoasi Badiuz Zamon Said Nursiyning Risolai Nur yo'nalishini ushlagan, doimiy suratda Risolai Nurni o'qitgan, uni sharhlarini qilgan jamoat hisoblanadi. U kichik so'zlar, boshqa-boshqa bizda tarjima qilingan kitoblarning barchasi Said Nursiyning jamoasi, Nurchilik jamoasiga aloqador u. Bizda Fathulloh Gulan jamoasi bilan Nurchilik jamoasidagi nom o'zaro simpatiya bor ustozlarni qorishtirib qo'yilgan. Terror tashkiloti qilib qo'yilgan Nurchilarni. Aslida Turkiyaning o'zida ham Said Nursiyning jamoasi ga hech kim til tekkizmaydi. Hozirgi kunda ham takiyalari bor. Ular to'xtamasdan risolani o'qitib yurishibdi. Ularda muammo yo'q. Muammo Fathulloh Gulan nomi bilan Pensilvaniyada turgan jamoa shakllantirgan va jamoa shakllantirishda asosiy qurol sifatida ta'lim sistemasini qo'lga olgan shaxs haqida gap ketyapti. Shuni ham diniy qo'mitaga taklif qilishimiz kerak. Nurchilik bilan Fathulloh Gulan jamoasining jamoaviy harakatini o'rtasini farqlash kerak. Nurchilik terror tashkiloti deyishlik dunyo afkor ommasida bizni bir oz noqulay ahvolga tushirib qo'yadi. Chunki nurchilar terror tashkiloti emas. Nurchilar Risolai Nur o'qiydigan jamoat, hozirgi kunda ham Turkiyada ularni ma'qul jamoat sifatida qabul qilishadi. Takiyalari bor, shogirdlari bor, doimiy Risolai Nur o'qitiladi. Turkiyada asosan terror tashkiloti sifatida ko'p tanqid qilinayotgan jamoat bu FETÖ deyapti hozir. Fathulloh Gulan terror tashkiloti jamoasi deyapti. Ular haqiqatda Risolai Nur o'qitishgan, lekin ularning yo'nalishlari taqiyya deyishgan, ya'ni o'zlarini berkitishadi. Har qanday vaziyatda toki sistemani qo'lga kiritgunga qadar hech qachon maqsadini ochiqlamaydi deyishadi. Hozirgi kunda ta'riflari shu. Ular bizda o'sha jamoat kirib kelgan, juda qattiq eng talantli bolalarni olib o'qitishgan va bularni kelajakda hukumatniga intilish maqsadi bo'lganligi uchun to'xtatdik deyishgan. Keyin shu joyda yana bir narsani aytib qo'yish kerak, bir narsani to'g'ri tushunish kerak. Ya'ni bu ham meni shaxsiy fikrim. Hukumat doirasiga intilmagan siyosatchi siyosatchi emas. Hukumatga intilishlik jinoyat emas. Ko'p o'rinlarda hukumatga intilarkan bu degan gapni jinoyatchi ekan deb talqin qilinishadi. Noto'g'ri bu. Nima uchun hukumatga intilgan odam jinoyatchi bo'lish kerak? Nima uchun? Hukumatga qurolli kuch bilan noqonuniy terror yo'li bilan intilsa jinoyatchi desangiz bo'ladi. Lekin hukumatga saylov yo'li bilan, parlament yo'li bilan mavjud qonunlarni chetlab o'tmasdan qonunlar asosida parlamentga, siyosatga kirmoqchi bo'lgan odam albatta hukumatga intiladi. Uni, demak, bu lug'atlarni ham o'nglashimiz kerak, to'g'rilashimiz kerak. Bu ham meni shaxsiy takliflarimdan biri. Undan tashqari ta'lim sistemasini gapirdim. Hali bekorga bu Fathulloh Gulan jamoasini aytmayapman. Dunyoda 160 dan oshiq maktablari bor. Juda katta kuch bo'lib shakllangan Turkiyani harbiy qanotiga deyarli kirib borgan. Juda katta ishlarni qilishgan edi. Nima bilan kirib borgan? Ta'lim bilan kirib borishgan. Demak, biz ko'zimizni ochishimiz kerak, tarixdan olishimiz kerak bo'lgan ibrat, bolalarimizni ta'lim sistemasini qo'lga olishimiz kerak tezlik bilan. Bunga diniy qo'mita albatta bosh bo'lishi kerak. Hozir diniy qo'mitaning rahbariyati, bugungi kunda tayinlangan odamlar juda e'tiqodli, yaxshi tushunchalik, millatini sevgan vatanparvar yigitlar. Shu yigitlar endi masalani qo'lga olishib, imkon qadar tezlik bilan shu narsalarni ishlab chiqishlari kerak va boshqalar ham bunga ko'maklashishi kerak. Katta ishlar bo'layotganda ba'zi xatolar bo'lishligi tabiiy. O'sha xatolarni xaspo'shlamasdan osmonga olib chiqib, butun boshli jamiyatni xato qilayotganga yuyishlik harakatda bo'layotgan o'zini blogger deb atayotganlarga mana shu o'rinda insof kerak bo'ladi. Insof doirasida yondashish kerak bo'ladi.
Yana nima demoqchi edik? Ta'lim sistemasi, kadrlar yetishtirish masalasi. Kadrlar masalasida ham menda ham bir takliflar bor. Bugungi kunda mahallalarda rasmiy imom bor va imomning mahallasida rasmiy bo'lmasa-da ilmli odamlar bor. Rasmiy mas'ullar. Xalq ilmli odamlarga ham ixlos qilgan, rasmiy imomni ham gapini oladi. O'rtada ixtilof bo'lmasligi uchun dini tashkilotlarda o'qigan mutaxassislarimiz hamma yaxshi ishlarni biz qilyapmiz, hamma fitnani falonchilar qilyapti deb muxolifat yasamasligimiz kerak. Muxolifat yaratmasligimiz kerak. Mahallada ularni ham o'sha masjidga bog'liq qilib qo'yish kerak. Attestatsiyadan o'tkazish kerak, ilmini shakllantirishligini, ilmini naqadar qaysi doirada ekanligini nazorat qilish kerak, shu ishlarni qilish kerak. Qilib norasmiy bo'lsa-da masjidga bog'lab qo'yish kerak. Masalan, falon mahallani imomi deb qo'yish kerak uni. Jumani rasmiy imom o'taveradi, suhbatni rasmiy imom qilaveradi, lekin xalq orasida bo'layotgan ishlarda mutaxassislarni jalb qilishlikda ularni chekiga surmaslik kerak. Ya'ni ichimizdan muxolifat yaratmasligimiz kerak. Ichimizdan unaqangi hamma yomon ishlarni falonchi qildi deb olabuji profilini chiqarmasligimiz kerak. Ularni tortishimiz kerak o'zimizni doiramizga. Bular ham ilmli odamlar, rasmiy imomligi bo'lmasa-da masjidga aloqasi bor. Ular ham ma'lum bir o'rinlarda, masalan, iftorlik marosimlari, suhbatlar, masjidlarga, maktablarga boradigan tashkiliy ishlarda ular ham imomlar bilan yonma-yon turish kerak. Hamma bir yoqadan bosh chiqarib ish qilish kerak. Chunki hozir shunaqa o'ta katta masjidda reform ishlari ketyapti. Bu mamlakatni bosh rahbari, prezidentdan tortib shu tashvishda yurgan komandaning hammasini ichiga tushgan o't hozir. Qilish kerak, to'xtab qolish. To'xtaylik, sekin ho'y deb boshqalarni qo'liga, boshqalarning bozoriga xaridorga narsa qilib sotib yormaslik kerak. Mamlakat, millat, xalq, ummat o'zimizniki. Buni birgalikda yechimiga harakat qilishimiz kerak. Ixtilof, tafriqa, o'zi bilmagan sohaga aralashib kirib ketish, bular to'g'ri emas. Hali aytganimizdek, tanqid qilsa bo'ladimi degan gapki, meni o'zim munosabatim. Tanqid albatta to'g'ri, tanqid qilsa bo'ladi. Lekin tanqidni Umar ko'targan degan odamlar, tanqid qilgan odamlarning sahobalar bo'lganligini ham esdan chiqarmasin. Sahobalar Umarni tanqid qilgan va bugungi kunda o'sha hazrati Umarning ba'zi ishlariga tanqid qilmasdan, oyatda bor-ku, hadisda bor-ku, nimaga buni qilyapsan demaganlar ham sahobalar edi. Hazrati Umar mahrini chegaralamoqchi bo'ldilar, xotin kishi turib, mahrini chegaralamaysan san dedi. Nimaga qanaqa qilib chegaralaysan dedi. Alloh chegaralamagan-ku dedi. Umar qaradi-da, to'ppa to'g'ri aytdi bu dedi. Lekin ma'lum bir o'tgan vaqt o'tgandan keyin ocharchilik bo'lganda o'g'rini qo'lini kesmadi Umar. Bu oyatda Alloh o'g'rini qo'lini kes degan deb hech kim Umarni tanqid qilmadi. Nimaga? Holat, voqea, hodisa Hazrat Umar tanlagan yo'lni haq ekanligini ko'rsatib turardi. O'sha paytda o'g'rini qo'lini kessa zulm bo'lardi. Chunki o'zi och qoldirib, o'zi o'g'rini qo'lini kesishlik zulm hisoblanadi degan edi Hazrat Umar. Xuddi shuning singari tanqidchilarga hech kim sen tanqid qilishga haqqing yo'q demaydi, lekin tanqidchilar o'zi vijdonan insof qilish kerak. Nimani tanqid qilyapsan sen? Bilish kerak. Shaxslar muhim emas, g'oyalar masalasida, maslak masalasida kimni nimaga tanqid qilyapsiz? Buni bilishingiz kerak. Endi mukammal inson, 100% farishtadek haq odam bormi dunyoda? Yo'q. Demak, haq 100% haq odam bo'lmagandan keyin tanqid qilaman desangiz, har qanaqa odamdan xato topa olasiz. Unda nima bo'ladi? Islohot bo'lmaydi unda. Tanqidning kriteriyalari qo'yilmasa, tanqidchilar demak, tanqidchilar insof doirasida, ilmiy asosda tanqidni asl g'oyaga qaratishmasa ekan, islohotlarga bolta urilgan bo'ladi. Tanqid qilyapman deb aslida zarar berishadi. 91-yillarni eslatishdi, o'sha kuni ham haqiqatda 91-yillarda Hazrat atroflardagi komanda, diniy idorada juda katta islohotlarni amalga oshirishgan, lekin Qur'on sotdi. Bu muftiy bizga kerak emas. Qur'onning pulini qayerga tashadi degan tanqid, qo'shtirnoq ichidagi tanqid shamsiyasi bilan juda katta fitnalarni qilishgan edi. O'sha fitnalar
bugun takrorlanmasligi kerak. O'sha paytda aytgandi hazrat, "Voy, kelinglar, o'tirib birga ish qilaylik." O'sha tanqid qilaman degan tuhmatchilar, tanqid aslida tuhmatdan farqi bor-da. Tanqid qilyapman degan tuhmatchilar hazratni Qur'on sotdi deb tuhmat qilishgan va bu uchun alohida qurultoy uyushtirilgan. Qurultoyda hazratning qilgan ishlarini ipidan ignasigacha taftish qilishgan va hazratning umuman xatosi yo'qligi fosh bo'lib, hamma hazratni oqlagandan keyin tuhmatchilar kechirim so'ramagan. Yangi tuhmatga o'tishgan. Nima? O'zini qarindoshlarini atrofiga jamlab oldi. Biz ham ishlashimiz kerak. Bunaqa tuhmatlarni qilishgan. Hatto suiqasdlar uyushtirishgan. Endi bu chuqurroq, uzunroq mavzu. Nima uchun desa, bunday toifalar bo'ladi. Tanqid niqobi bilan asl bo'layotgan islohotlarga bolta urishlikka harakat qiladigan jamoatlar har doim ham bo'ladi. Bugun ham shunaqa jamoatlar bor. O'shalarning gap so'zlariga aldanib ketmaslik kerak. Inja akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiba qomman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Alloh taolo oyatda aytibdi. Agar fosiq xabar keltirsa, tabayyun qilinglar. Tabayyun ilm bu. Tekshiringlar. Oxiriga yetinglar. Haqiqatda aytayotgan gapi to'g'rimi yo'qmi, buni bilinglar. Bu tekshirilmagan xabarga suyanib qaysidir qavmga zarar yetkazib qo'yishinglar mumkin. Va nadomat qilasizlar ki, "Eh, shuni tekshirsam bo'lar ekan" deysizlar. Ikkinchi tomonni eshitib ko'ringlar axir. Deydi Alloh subhanahu va taolo buni o'rgatadi. Bugun Amerikada o'tirib olib, fitnadan boshqa narsa bo'lmagan, qattagi kasofatlarni gapi bilan xohlagan gapni sayrayvermaslik kerak. Yoki bitta o'tirib olgan jigari kasalni sohasi bo'lmagan mavzuda gapirganda og'zini ochsa, uni ergashmaslik kerak. Shu joyda aytdi, ya'ni Nurimonaka aytdiki, geologlarni misol keltirdi. Geologlarga meni soham bilan aralashmayman dedi. Xo'p, to'g'ri, u to'ppa to'g'ri. Men boshqacharoq misol keltirganman oldin ham. Misol uchun deylik, ko'z doktorlari bor. Ko'z doktori 10 yildan oshiq o'qiydi. 12 yil, 13 yil, 18 yilgacha o'qiydi ba'zilari. Ko'z doktori. Xo'p, ko'z masalasi bo'yicha kitob yozdi. Siz olib turib, ko'zni nima uchun falon tomirini kesmaysiz, nima uchun falon beziga ukol qilmaysan, nima uchun ko'zga falon narsa qilmaysan deb tanqid qilsangiz, tanqid nomi bilan qilayotgan tanqidingizga doktor nima deb javob beradi? "Sen 13 yil o'qib kelgin" deydi. Xo'p, o'sha doktor ko'z sohasi bo'yicha mutaxassislikni monopoliya qilyaptimi? Yo'q, monopoliya qilmayapti. To'g'ri gap gapiryapti. 13 yil, 18 yil ko'z sohasida o'qigan, yuzlab operatsiyalarni qilgan odamga siz borib turib hech narsani bilmasdan turib internetdan poisk qidirasizda ko'z sohasi bo'yicha unga aql o'rgatasiz. Uni ishlarini tanqid qilasiz. Insofdanmi? Insofdan emas. Islohotlar uchun bu tanqid meva beradigan tanqidmi? Hech qachon meva bermaydi bu tanqid emas bu. Bu aksincha qo'pol bo'lsam aytaman, uzr so'rayman. Karvon o'tar it xurardagi maqoldagi it bu. Itning xurishi tanqid deb aytilmaslik kerak. Itning karvonga qarab xurishini tanqidchining tanqidi deb qaramaslik kerak. Ya'ni itning xurishiga biz qo'llovchi shaxs bo'lmasligimiz kerak. Karvonga qo'shilishimiz kerak. Din sohasi bu ko'zda ko'zi ko'r bo'lib qolishi mumkin, to'g'ri. O'sha aytganini qilib. Lekin din sohasida bilasizmi nima bo'ladi? Rahmatulloh degan nomni, imomning nomini la'natulloh deb yozyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, bir musulmon odam o'zi o'ylamasdan bir kalimani gapiradi. O'sha kalima sababidan jahannamning eng tubiga tushadi. O'zi parvo ham qilmaydi deganlar. Imomning rahmatulloh nomini la'natulloh deb yozish agar musulmon jazo strukturalar bo'lganda bu odam jazolanardi. Shu gapni yozgan odamni jazolanadi. Jiddiy ta'zir beriladi unga. Og'irroq, imomga nisbatan og'irroq, islom shiorlariga nisbatan bunaqa og'ir gapirganligi uchun og'ir jazo ham olishi mumkin edi. Qanaqasiga rahmatulloh ismini la'natulloh deydi, qanaqasiga? Hani bunisi bu yoqdagisi ro'zanga tupurdim deyapti. Maşallah uzunib qolyapti. Xo'p, umumiy xulosalar shu. Demak, tanqid
kerak va tanqidchilikni o'zini kriteriyalarga amal qilishimiz kerak. Tanqid islohotlarga xizmat qilsa, o'sha xizmatni o'rniga qo'yishimiz kerak. Endi orada yana bir ba'zi narsalar bor. Musulmonlar orasini buzishlik uchun harakat qiladigan chaqimchilar bor. Facebook tarmoqida ham bor, hayotda ham bor. Facebookda, ijtimoiy tarmoqlarda, masalan, shaxsan o'zimda bo'lgan ba'zi narsalar bor. Masalan, men bitta sahifamga o'zim bir hikmatli deb bir narsani tarjima qilib qo'ysam yoki bir fikrni gapirsam, darrov o'sha fikrni oladida, masalan, Amerikada yurgan sharlatan, ana u pakana fasodchi bor. O'shani menda screenshotlari bor. Meni yaqin tanishlarimga, mana sen haqingda yozyapti, ko'ryapsanmi, seni tanqid qilyapti deb odamlarni o'rtasini buzishlik uchun harakat qiladigan toifa bor. Masalan, deylik, Rahmatulloh domla Ramazonda qo'shiq aytishlik bolalarni tarbiyasiga ta'sir qiladi dedi. Uni tanqid qilib Nurulloh domla Ramazon qo'shiqlariga hech qachon anaqa qilmaslik kerak, bu turish kerak dedilar. Biroz to'g'ri, bularda ham qattiq gap, ularda ham biroz qattiq gap bo'ldi, lekin o'rtada bularni o'rtasida Mubashshir domla azon uzdi bu narsani qo'ygandan keyin ba'zi odamlar endi Mubashshir domlaga tashagan. Ko'rdingizmi, mana shunaqa dedi Rahmatulloh domlani. Rahmatullohga menimcha Mubashshir domlanikini unga bunga tashab o'rtada mazza qilib tomosha qilmoqchi bo'lgan odamlar bor. O'shunaqa odamlarni ham yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Imom Shofiyning gaplari bor. Bir kishi kelib senga birodaringni yomonlasa, xotirjam bo'l, seni o'sha birodaringa borib yomonlaydi shu odam deganlar. Shunaqa fitna fasodchi, o'zini tanqidchi deb olgan, aslida karvonga qarayotgan itlarning bunaqa fe'llari ham bor. Uni ham ko'zdan qochirmasligimiz kerak. Umumiy xulosalar shu. Hijob masalasi, ro'mol masalasi, men qayta-qayta takrorlab aytayapman. Ro'mol, hijob masalasini diniy qo'mita avvaldan diniy libos emas bu deb kelgan. Nima uchun diniy libos emas deyilgan? Chunki bizda vijdon erkinligida alohida modda bor. Jamoat joylarida diniy libos bilan yurish falon shtraf moddasi qo'yilgan, ya'ni to'g'ri emas degan ma'noda. Va buni xohlagan tomonga burish mumkin bo'lgan matnlar bilan qilingan. Diniy libosda yurish taqiqlanadi degan gapni burish mumkin bo'lgan kalimalar bilan qilingan. Shuning uchun diniy qo'mita ro'mol diniy libos emas deb qaror bergan, ya'ni bildirish bergan. Bu bor. Lekin o'sha matnni qo'llab yaktagida yurgan, doppida yurgan odamlarga ham ba'zan shtraflar qo'yildi. Noto'g'ri edi shu. Shuning uchun bunga ham diniy qo'mita albatta keskin fikrni aytish kerak. Bu ro'mol diniy emas, urfiy odatlarimizdan erkin ixtiyori bor. Xohlagan odam ro'mol o'rab yuradi, xohlagan ro'mol o'ramay yuribdi-yu, misol uchun. Biz ularni hech kim majburlamayapti-yu, ro'mol o'raganlarni ham nima uchun san o'rayapsan demasligimiz kerak degan ma'noda o'zlari matnni bir ishlab chiqib, buni ham berish kerak. Yetkazishim kerak bo'lgan gaplar shulardan iborat edi. Endi men bugun bir post qo'ydim. Post Muhammad Faraj Qalbul Lawz degan bir birodarimiz bor, suriyalik ahli ilmlardan. U kishi tashvish qilib bir Yevropani komandasini himoya qilib futbol o'ynayotgan musulmon futbolchi yiqilib yelkasini biroz jarohat olsa, butun ummat alamlanyapti, butun ummat dod solyapti. Lekin butun bir ummatning boshida shuncha tashvish bo'lyapti, unga hech kim qayrilib qaramayapti deb bir oxiriga hasbunalloh kalimasi bilan o'zini hojatini Allohga bo'lgan iltijosini qilgan matnni tarjima qilib qo'ydim. Uni Muhammad Salohni mahbublari bor. Biz ham yaxshi ko'ramiz, musulmon yigitimiz. Biz ham yaxshi ko'ramiz uning qilayotgan da'vatlari, uning xulqidagi, qo'lidagi Qur'oni, xulqidagi, axloqidagi iymonining ko'rinishi. Albatta, u tanqid qiladigan gap emas. Bu joyda mavzu ummatni uyg'otishga qaratilgan gap. Bu joyda albatta Muhammad Salohni tanqid qilgan gap yo'q edi. Ummatga qaratilgan fikr bor. Ummat fikrini ochish kerak degani. Muhammad Salohga fanat bo'lgan birodarlarimiz biroz noto'g'ri tushunib qolishib, Muhammad Farajni tor fikrli deyishyapti. Yo, Muhammad Faraj ahli ilm odamlardan, Suriyadagi suriyalik kishilardan, mazlum, juda shunaqa odamlardan deb bilaman. Akkauntimda do'stman bilan u kishi. Ba'zi narsalarni tarjima qilib turaman. To'g'ri tushunaylik uni. Mayli, biz ham masalan Yevropada Liverpulda o'ynayotgan Muhammad Salohni
musulmonlik uchun hurmat qilamiz, lekin haqiqatda futbolga ko'rsatilayotgan e'tibor ummatga ko'rsatilayotgan e'tibordan ko'ra bizning oramizda ko'p. Avvalroq bir narsa aytgan edim, stadionga kirib 5 minglab odam gol deb baqirgandan ko'ra bomdod namoziga o'sha jamoat kirib amin deb duo qilganda edi, ummatning holi bo'lmasa-da degan. Bu ham tushunchalar, fikrlar, buni musulmon shaxsiyatining fikrini uyg'otishlik uchun aytiladigan gaplar. Bu yerda Muhammad Saloh Liverpulda o'ynayotgan, tanqid qilayotgan gap yo'q. Ummatning e'tibori qayoqqa qarab qolganligiga fikr bildirilyapti. Xolos, Alloh taolo barchalarimizni hidoyatidan ayirmasin. Savollarimiz bo'lsa to'xtalamiz, lekin internetimiz biroz past. Qayerdaman? Hozir daladamiz, Andijon shahrining Baliqchi tumanida Xamsa degan mahalla bor ekan. O'sha mahalladaman. Mana orqamizda qovun ekkan menimcha. Qovun zordaman. Oldimizda piyoz. Daladamiz. Shu xalqning tashvishi, dardini eshitib yuribmiz. Ishimiz, faoliyatimiz o'lcham aytib qo'yay, 100% aholini aylanib o'rganyapmiz. Oldin bilganlarga takror, bilmaganlarga yangilik. 100% aholining muammolaridan 40% gacha o'rnida yechilyapti. O'rnida 40% gacha yaqin muammosi yechilyapti. Masalan, gazi yo'q, gaz baloni yo'q, suvi yo'q, elektr masalasida muammosi bor, kadastr masalalarida muammolari bor, pasportlarda muammolari bor. Shunga o'xshagan narsalarda mutaxassislar bilan harakat qilib yechilyapti. Endi katta yo'l qurilishlari, ko'prik masalalari, stalbalar o'rnatish, bunaqa masalalarni yozib olinyapti. Bular ham inshaalloh davlat miqyosida yechilishligiga umid bor. Savol javoblarga o'tamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Salom bergan birodarlarga, barchalarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Avasxon Ahadjonov degan birodarimiz zakot masalasida savolim bor debdilar. Bering savolingizni. Odil Sunnatov degan birodarimiz, nimaga diniy qo'mita vazirlikka bo'ysunishi kerak? O'zlari mustaqil tashkilot bo'la olmaydimi debdilar? Yaxshi fikr. O'zlari mustaqil bo'lishligi uchun kadrlarni yetishtirish kerak va albatta vazirlikka bo'ysunadi degani vazirlik miqyosida imkoniyati bor degani. Bu yaxshi aslida. Vazirlik miqyosida imkoniyati bor. Vazirlik nima desa o'shani qilmaydi, vazirlikga aloqasi bor. Kadrlar o'sha vazirlik miqyosida ish bajara oladi. Bu diniy idora, diniy tashkilotlar barchasi da buning imkoniyati keng bo'ladi. Ochiq tashkilot qachon bo'lsa boradigan, qabul qiladigan tashkilot bo'lishligini taklif qilamiz dedi bir kishi. U kishi ham aytdi, biz ochiq tashkilotmiz, berkmasmiz deyishdi. Ummu Muhammad Zamon degan singlimiz yoki opamiz duo so'rayaptilar. Albatta duo qilamiz, sizlar ham duo qilib turinglar. Andijondamisiz deyaptilar Azizulloh Hasanov. Andijondamiz. Andijonda Bog' Shamol degan mehmonxonada yotibmiz. Juda yaxshi sharoitlar ekan. Alhamdulillah robbil alamin. Birodarlarimiz kecha yaxshi yaqin tanishlarimiz bilan shu joyda iftorlik qildik. Bugun ham vaqtimizga qaraymiz. Shu shom iftorliklardan keyin tarovihga biz boradigan joyda boryapmiz, bormaydigan joyda borolmayapmiz. Safardamiz, musofirmiz. Tarovihdan keyinmi kelinsa, tanishlarimiz, yaqinlarimiz bo'lsa, o'sha mehmonxonada o'tiramiz. Bir piyola, yarim piyola choy ichib o'tirib gaplashsak bo'ladi. Muhabbat Ahmadjonova degan profildan yozyaptilar. Assalomu alaykum. Farzandlarimni arab tili va Qur'on o'qish
o'rgataman, lekin ular zerikib qolishyapti. Ularni majburlab o'qitsam yaxshimi? Majburan o'qitishni xohlamayapman, deyaptilar. Majburlash ularni ilmdan zeriktiradigan miqdorda bo'lmaslik kerak. Majburlash ularni o'yin shaklida o'qitish kerak. Ya'ni o'zlarini bu metodologiyalari bor, ya'ni boshlang'ich ta'limning metodlari bor. O'sha metodlarni o'rganib o'qish kerak. Bola o'qiganda mazza qilib o'qish kerak. O'shani yo'naltirish kerak. To'g'ri fikrlabsiz, zeriktirib qo'ymaslik kerak. Abdulvahob Valiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Savol bor edi. Er-xotin ajrashsa, voyaga yetmagan farzand shariat bo'yicha kimda qoladi, debdilar. Er-xotin ajrashsa, voyaga yetmagan farzand onada qoladi. Voyaga yetgunga qadar uning ta'minoti otaning zimmasida bo'ladi. Mana emizish masalasi bor. Voyaga yetgandan keyin boladan so'raladi, kimga borasan, deb. Bu ayol boshqa turmushga chiqmasa shunday. Agar ayol boshqa turmushga chiqib ketadigan bo'lsa, bolani yana boshqa odamga olib beriladi. U ona bilan ketmaydi boshqa turmushga. Unda ixtilof bor, ba'zilar onaning onasiga deydi. Xullas, buni o'rtada kelishuv asosida yechiladi. Elyor Siddiqov degan birodarimiz, Qur'on tilovat qilib, sadaqallohul azim deyish joizmi? Agar joiz bo'lsa, Qur'onni yaxshi talaffuz qilmagan odam ham aytsa joizmi, debdilar. Joiz, sadaqallohul azim, Qur'oni Karimda Alloh taolo qul sadaqalloh degan bir oyat bor. Ayting, Alloh to'g'ri aytdi degan gapni ayting degan. Bu buyruq aynan qayerda aytishga yo'naltirilmagan. Albatta aytsa bo'ladi. Qur'on o'qigandan keyin sadaqallohul azim desa bo'ladi. Demak, bu oyat bor ekan, unga amal qilishlik Allohning oyatlaridan keyin aytilsa joiz. Abdulaziz Karimov degan birodarimiz. Ustoz, men safarga chiqmoqchiman. Poyezdda ketaman 22 soat. Qanday qilib namoz o'qiyman, debdilar. Turish imkoniyati bor, joy imkon bo'lsa turib o'qiysiz. Agar imkon bo'lmasa o'tirib, qiblaga qarab, iloji boricha uni ham imkoni bo'lmasa, qaragan tomoningizga qibla qas qilib namozni o'qib ketaverasiz qasr holda. G'aribiy degan profildan aytyaptilar. Muslima ayollar ro'mol o'rashlari farzmi? Farz o'zi nima? Javob uchun oldindan rahmat, debdilar. Muslima ayollar avratlarini berkitishlari farz. U ro'mol bo'lmasligi ham mumkin. Paranji bo'lishi mumkin. Paranji ro'mol emas. Paranjini boshidan oxirgacha tashaydi. O'sha farz ado bo'ladi. Farz nima? Farz dalolati ham subuti ham qat'iy bo'lgan dalil bilan sobit bo'lgan amalga farz deyiladi. Uni inkori insonni dindan chiqaradi. Farzni inkor qilgan odam dindan chiqadi. Ro'mol nima desa, ro'mol o'sha farzni ado qiladigan material. Uning shakli, shamoyili, turishi, holati urfga tashalgan. Urf xohlasa ro'molni oq ro'mol qiladi, xohlasa qora ro'mol qiladi, xohlasa yashil ro'mol qiladi. Bu ularning o'zlarini urflariga qolgan. Hamma bir xil ro'mol o'rasin demaydi. Farz bo'lganda edi ro'molni shakli shamoyili, turishi. Ro'mol farz bo'lganda edi hamma ro'mol o'rishi farz bo'lib qolardi. Ro'mol emas farz, farz avratlarni bekitish farz. Qay yo'sinda bo'lsa-da avratni bekitish kerak. Avrat nima? Ma'lum. Yuzdan, ikkita qo'l kaftidan, oyoqdan boshqa hamma tomonni avrat deb e'tibor qilinadi. Shu biz gapimizni teskariga burib, mana Zupar degan bola shogirdlari savodsiz odamlar, o'zlari nima o'qiganini, nima eshitganini anglab, tushunib, sintez qila olmaydigan dogma odamlar, ular bizi gapimizni har turli qilib gapirib yotishibdi. Ro'molni inkor qildi, farzni inkor qildi deb.
o'shalarning ta'siriga tushgan bo'lsangiz, ko'zni oching, quloqni ochib yaxshilab tinglang. Farz avratni bekitish. Ro'mol urfga tashalgan. Urf xohlagan ro'molda, xohlagan shaklda, shamoilda avratni bekitsa bo'ldi, o'shanda farz ado bo'lgan bo'ladi. Avazbek Sotvoldiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Meva sabzavotlar saqlash uchun katta muzlatgich qurib ishlatilsa, oziq-ovqatni qimmat bo'lganini sotishga niyat ketib gunoh bo'lib qolmaydim debdilar. Bu zaruriy mollarga bo'lmaydi. Zaruriy mollarga. Meva-cheva zaruriy mollarga kirmaydi. Zaruriy mollarga bug'doy, shakar, shunga o'xshagan yog', eng zaruriy narsalarni olib qo'yib bozorda qimmat bo'lib sotaman desa, u bo'lmaydi. Buni shariat qaytargan, mana ehtikor deyiladi. Al-muhtakiru hatto xoti ummi shunaqa ma'noda avkamaqol payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislari bor. Muhtakir ya'ni ehtikor qiluvchi xatokordir. To'g'ri ish qilmagan bo'ladi. Endi meva chevalarda bular zaruriy emas, ehtiyojiy mollar emas, bular kamoliyat mollari. Ularni olib biroz qimmat bo'lsa sotaman deyishlik masalasiga ijozat bor. Zafar Jalilov degan birodarimiz. Ustoz shom vaqti kirib azon aytilgandan keyin og'iz ochiladimi yoki oldinroqmi? Ya'ni iftorlikni tezlatishning ma'nosi nima debdilar? Azon aytilishi bilan og'iz ochiladi o'zi asli. Og'iz ochiladi degani shar'iy nuqtai nazardan og'iz ochiq bo'ldi. Og'iz tugadi. Ramazonning kechasi tugadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo u atimmus siyama ilal-layl degan. Namoz ro'zani oxirigacha tamom qilinglar degan. Atimmus siyama ilal-layl degan. Ro'zani oxirigacha tugatinglar degan. O'sha shomga azon aytilishi bilan tamom bo'ldi, itimom bo'ldi ro'za. Og'iz azon aytilishi bilan og'iz ochildi. Endi narsa yeyish sunnat bu. Narsa yeyish sunnat, buni tezlatish baraka bor deganlar. Albatta azon aytilishi bilan yesangiz ham bayli. Endi ko'pchilikning ichida fitna bo'lmasligi uchun ko'pchilik qarab turibdi. Odamlarni oldida o'zingizni alohida tutmaslik uchun azondan keyin ochsangiz ham bo'ladi, bo'laveradi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo atimmu kalimasi bilan akmilu kalimasini ikki xil ishlatgan. Akmala kalimasi ham tugatish, to'la to'kis qilish ma'nosida. Atmama kalimasi ham tugatish, to'la to'kish ma'nosida. Ikkalasining nima farqi bor desa, atamma kalimasida tugatilish kerak bo'lgan g'oyaning orasida bo'lingan narsalar bo'lmaydi. Boshladingizmi oxirigacha bir tekis olib borib tugatishingiz kerak. Shuning uchun Alloh taolo ro'zani nima degan? Va atimmus siyama ilal-layl degan. Siyomni ro'zani kechgacha tamom qilinglar. Oraga hech qanaqa orada bitta yarimta narsa yeb qo'ymanglar degan. Vaqt kirmasdandir, vaqti chiqmasdan turib yeb qo'ysangiz, atimmu bo'lmaydi unda. Akmilu bo'ladi. Akmilu akmal kalimasi bo'lsa, orada ba'zi narsalar qo'shilsa ham uni tamomiga yetkazgan bo'laveradi. Orada ba'zi narsalar qo'shilishligini xaraji yo'q. Unda akmal kalimasi ishlatadi. Alloh taolo al-yawma akmaltu lakum dinakum degan. Bugungi kunda diningizni kamolatga yetkazdim, oxiriga tugaliga yetkazdim degan. Akmal kalimasi dinning 23 yil mobaynida oxirgi oyat tushi bilan kamolatga yetkazishiga dalolat qiladi. Unda oralarda ba'zan ba'zi uzluksiz oyat tushmaganda ba'zan tushib, ba'zan tushmagan, ba'zan tushib, ba'zan tushmagan orada ochiq joylar bor. O'shaning uchun Alloh taolo akmaltu kalimasini ishlatgan. Akmaltu kalimasini ishlatgan. Farqi bor. Atimmu kalimasi o'sha azon aytilishi bilan roza tugadi. Rozaning muddati tugaganiga bildiradi. Narsa yeyish sunnat. Uni tezlatishda barakot bor. G'aribiy g'aribiy degan birodarimiz, siz aytgan odamlarni umuman tanimayman, ammo javobingizdan qanoatlandim debdilar. Mayli, sizga tekkan bo'lsa uzr aytaman. Bor, bunga o'xshagan narsalarni, shunga o'xshagan savollarni ko'p berishayotganda qayta-qayta aytayapman, zerikib ketmayapman. Chunki yetkazishimiz kerak. Rahmat siz to'g'ri tushunganingiz uchun. Umumiy diniy tushunchalarimizni yetishtirishimiz kerak. Saviyamizni oshirishimiz kerak. Albatta bu narsadan charchamasligimiz kerak. To'g'ri ma'noda so'ragan, sizga o'xshagan so'ragan odamlar ham bor. O'shalarga ham to'g'ri ma'noda zerikmasdan yetishtirishlarini vazifa deb bilishimiz kerak.
Akmal Mirzamatov degan birodarimiz, domla zakot pulini qarzdorga berib, qarzini so'rab qaytib olsa bo'ladimi, zakot qabul bo'ladimi debdilar. Zakot bilan qarzni aralashtirmasa bo'ladi. Zakotni beradi. Senga zakotni beraman, qarzimni qaytarasan degan ma'noda emas, zakotni beradi. Zakotni olgandan keyin qarzini so'raydi. Unda qarzini haqqi bor, albatta zakotga o'taveradi. Said Muhammad degan birodarimiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz ustoz? Lion hukmi nima va u qachon sodir bo'ladi? Biroz kengroq to'xtalib o'tsangiz, iltimos, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Lion bu o'zaro la'natlashish ma'nosini ifoda qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida zinokorlar to'g'risida oyat nozil bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak juftlarini zinoda ayblagan munofiqlar. O'shanda Alloh subhanahu va taolo agar zinoda ayblasalaring 4 ta guvoh keltirlaring degan. 4 ta guvoh keltirmaganlarni darra bilan urushlikni buyurgan. Bo'lmasa har qanaqa odam til biriktirib bitta xotinni zinoda ayblasa, zinokor bo'lib ketavermaydi-yu. Mana shu mavzular oyatlar nozil bo'lganda bir odam kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raydi: "Allohning rasuli, men o'zimni ayolimni begona erkak bilan ushlab olsam, u begona erkakka qanaqa qilib 4 ta guvoh olib kelaman? Guvohim yo'q. Guvohim bo'lmagandan keyin men begona erkak bilan aniq ko'rdim uni. Qanaqa qilib u bilan yashayman men?" deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam indamaganlar, chunki oyat yo'q, bunga hali hukm yechim yo'q edi. Bir haftami 10 kun o'tgandan keyin xuddi o'sha ish haliga odamning boshiga sodir bo'ladi. Xotinini boshqa bitta erkak bilan ushlab oladi. Keladi keyin: "Ey Allohning rasuli, men aytgan gap bo'ldi" deydi. Keyin ish sodir bo'lgandan keyin oyat nozil bo'ladi. O'sha Lion oyati. Er o'zini xotinini, o'zining nikohidagi xotinini begona erkak bilan ushlab olsa, unga 4 ta guvoh shart qilinmaydi. U kelib, "Men xotinim bilan yashamayman" deyishga haqqi bor va uni zinoda ayblashlikka haqqi bor. Ko'rdi chunki. Endi nima bo'ladi? Mahkamaga ko'tarilgandan keyin er xotinni aytadiki, "Biz zino qildi" deydi. "Guvohing bor, guvohi yo'q." Nima qiladi desa, Lion qiladi. 3 marta Allohning la'nati bo'lsin, "Men haq gapiryapman, bu zino qildi" deydi. 4-tinchisi Allohning g'azabi bo'lsin menga deydi. Xotinga aytiladi, "Zino qilganmisan?" desa, "Yo'q, zino qilmaganman" desa, "Unda sen qasam ich" deydi. U ham 3 marta Allohning g'azabi bo'lsin ustimga deydi. Oyatda turibdi, bu oyat bor. 4-tinchisi Allohning la'nati bo'lsin deydi. Shu bilan oralaridagi nikohni buziladi. Mahkama ularning nikohini kesadi. Ular nikohi abadiyan bog'lanmaydi. Shu bilan qaytib ularning orasida nikoh bog'lanmaydi. Lion masalasi mana shu tarzda Qur'oni Karimda oyatda alohida kelgan. Ba'zi odamlar ham bu masalani bilmasdan o'zlaricha yangi hukm, yangi joriy qilingan narsa qilyapti deyapti. Shariatda unaqa yangi emas, bu Qur'onning oyatida ochiq-oydin kelgan hukm. Murodjon Mardonovich degan birodarimiz, assalomu alaykum. Ayol kishi roza tutadi, namoz o'qiydi va ishlaydi, lekin hijobda yurmaydi, joizmi debdilar. Savol biroz noqulayroq. Alloh taolo o'sha ayol kishining tutayotgan rozasini qabul qilsin, o'qiyotgan namozlarini qabul qilsin. Ishlab mehnat qilyaptilar ekanlar, Alloh taolo ishlariga, halol kasblariga rivoj bersin. Lekin hijob ham farz, u alohida farz u. Shu ishlarni qilib turib hijob o'ramasa joizmi degan savol berilmaydi. Hijobni ham sekin o'rash kerak, tushunish kerak, sekin bo'ladi hammasi. Ba'zi ayollarda shunaqa tushuncha bor, hijob o'ragan desa yoki o'zingni avratingni bekitgin desa, seni aytganingni qilib qilmayman, men Allohning aytganini qilaman degan tushunchada biroz gordus deydimi, biroz tushunchasi bor. To'g'ri, u ham ayol ham to'g'ri aytyapti aslida. Allohning buyrug'i, men qilishim kerak, ichimda bor deydi. O'sha ichidagi bor fikrlari sekin-sekin to'lib bir vaqt kelganda portlab chiqadi. O'zi shunday o'raganda boshqa har qanday bugungi kundagi o'sha o'ranib yurgan ba'zi odamlardan ham o'tib ketadi. Taqvoda, ibodatda, ixlosda. U faqat bir turtkiga, bir sababga kutib turibdi. Alloh taolo o'shalarga tavba fursatini bersin. Dunyodan ertaga qilaman deb o'tib ketib qolishlikdek noqulaylikka tushib qolishmasin. Tutayotgan ro'zalari, o'qiyotgan namozlari qatorida bu o'zlarini nomahramdan bekitishlik sharafini ham Alloh subhanahu va taolo nasib qilsin.
Usmon To'raqulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. O'z vino sanoat holding kompaniyasida ishlayman. Vino zavodlardan tushgan pullar hisobiga oylik olamiz. Shuni hukmini aytsangiz, iltimos, ishda bo'shamoqchiman. Dedilarmi? Debdilar. Xo'p. Aniq shunaqangi harom narsa ishlab chiqaradigan bo'lsa, unda ishlamaslik kerak. Boshqa hozir birdan ishni tashab boshqa ishga o'tsangiz, boshqa ishingiz bo'lmasa, halokatga uchraydigan vaziyat bo'lsa, to boshqa ish o'tguncha biroz fatvo yuzasidan shaxsan sizni o'zingizga shu o'zingiz holatingizni ko'rishingiz kerak. Ruxsat bo'ladi, lekin tezda boshqa ish topib, boshqa ishga o'ting. G'aribiy, g'aribiy, muazzin og'iz ochib azon aytadimi yoki aksimi debdilar. Vaqti kirgandan keyin ixtiyori bor. Xohlasa og'iz ochib azon aytsin, xohlasa azon aytgandan keyin og'iz ochsin. Alhamdulillah. Muhammad Ali degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Xuftonning farziga boshqa imomga, vitrga boshqa imomga iqtido qilsa vitr joiz bo'ladimi? Debdilar, bu makruh. Vitrni o'qigan, xuftonni o'qigan odam vitrni o'qib berish kerak. Ikkinchi savol, Qur'onni to'liq yod olmagan kishi taroviih degandan keyin u yog'i bekilib qopti. Nima demoqchi? Menimcha, Qur'onni to'liq yod olmagan kishi taroviih namozini o'qisa bo'ladimi deysa, deyaptilar shekilli. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Sardorbek Rahmonov birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Bir savolim bor edi. Taroviih namozini har kuni har xil masjidda ham o'qisa bo'laveradimi yoki bir masjidda oxirigacha qiyom bo'lish shartmi? Javob uchun oldindan rahmat. Sunnat o'sha Qur'oni Karimni bir marta xatm qilish, qilib qo'yishlik sunnat Ramazon oyida. O'sha sunnatni bitta masjidda boshlab oxiriga yetkazsangiz ado bo'lgan bo'ladi. Turli masjidlarga borib o'qishlik ham joiz. Bahodir degan birodarimiz, nisobga qodir bo'lsa, lekin har oy oyligidan ushlab qoladigan foiz krediti bo'lsa, qandoq yo'l tutadi debdilar. Kredit nima aloqasi bor? Zakotni kreditga aloqasi yo'q. Zakotni o'zingiz berasiz. Abu Anas degan birodarimiz, ikkinchi xotinga uylansa, ayol kishi taloq so'rashga haqqi bormi debdilar. Ayol kishi erining gunohi kabirasini tavbasi bo'lmasa taloq so'rashga haqqi bor. Masalan, aroq ichadi, ochiq-oydin zino qiladi, shunga o'xshagan narsalardan tap tortmaydi. Shunaqa odam bo'lsa, unda yashamaslikka so'rashi mumkin. Lekin bu shar'iy ruxsat bo'lgan o'rinlarda o'zi xuda behudaga taloq so'rashlikka haqqi yo'q. Anvarbek Xalilov degan birodarimiz. Ustoz, men savolimga javob bermadingiz-ku debdilar. Iltimos ayting, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Shom namozidan vaqti tugagandan keyin xufton namozi kiradimi? Jadvallarda ancha keyinroq yozilgan-ku debdilar. Shom namozi tugagandan keyin xufton namozi kiradi. Orada unaqa bo'shliq yo'q. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Iftorlik qilganda oldin 10-15 daqiqa taom yeb olib, so'ng shomni o'qish kerak, chunki xayol taom ketib qoladi degan qaul hadisda kelganmi? Qaul hadisda kelganmi yoki shunchaki debdilar. Bu asarlarda kelgan Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning o'ta qornlari ochgan paytida o'sha roza tutgan ekanlar, iftorlik qilganlari va imomning qiroat qilib turganda iftorlikni tark qilmasdan ovqatlanganlari asarlarda bor. Albatta, nafs xotirjam bo'ladigan miqdorda bir narsa yeb olib, keyin namozga tursa bo'laveradi. Ulug'bek Abdumalikov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bir savolim bor. Safardaman. 5 mahal namoz o'qiy olmayapman. Sharoit yo'q.
sharoit yo'q yerdaman, bomdodni o'qiyapman, o'taveradimi, javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bu haqida biz to'xtalganmiz. Sharoit yo'q bo'lmaydi, sharoit bo'ladi, bahona bo'ladi ko'proq. Bahona bor, sharoit bo'lmaydi. Sharoit bor, odamlar shunaqa bahona qiladi ko'pincha. Shunaqa sharoitlar bor. Masalan, bir kishi aytadiki, men shunaqa joyda ishlaymanki, namoz o'qiy olmayman dedi. O'qing, axir sizni misol uchun bomdod paytida bomdodingizni o'qib, peshin paytida abitingizga ruxsat beradimi? Asr paytida hech bo'lmasa bir hojatga borib kelay desangiz, 5 minut, 10 minutga ruxsat beradimi? Shom paytida kechqurun ujinni qilasiz, masalan. Xufton payti tugaydi hamma joyda ish desangiz, yo'q, unaqa sharoitim yo'q deydi. O'sha ishda ishlayman, shunaqa ishda ishlaymanki, shunaqa namoz o'qishga sharoitim yo'q desa, fuqaholar nima deydi? O'sha ishni tark qil deydi. O'sha ishni tark qil, namozni to'sadigan unaqa ishda xayr yo'q. 5 vaqt namozga sharoit bo'lishi mumkin emas, sharoit qilish kerak. Sharoit qilib safarda ham, hazarda ham, ishda ham, boshqada ham musulmon odamning dunyoda maqsadi Allohni tanish, Allohga qilgan ibodatini mukammal qilish. Qolgan narsalarning hammasi shuni atrofiga to'planadi. Qiyomat kunida ilk insonni so'raladigan amallaridan biri namoz. Agar avvalma yuhasabul abdu yawmal qiyamati hiya solah. Hadis sharif bor shunaqa. Qiyomat kunida bandaning amallari ichida ilk so'raladigan amal namoz. Fa in wujida tammatan qubilat hiya va sa'iru amalihi. Agar namozi mukammal butun topilsa, keyin qolgan amallar qabul bo'ladi. Noqis topilsa, ruddat unga yuziga uriladi. Kerak emas bunaqa mayda namoz deyiladi. Albatta bomdod o'qiyotganingiz yaxshi, bu qabul bo'lmasa kerak deb uni ham tashab qo'ymang, lekin harakat qiling, sharoitingizni to'g'rilang, 5 vaqt namozga harakat qiling. 5 vaqt namoz maqsadingiz bo'lsin. Qolganlari hammasi maqsadga eltuvchi yo'llar bo'lsin. Hech bitta odam sizga bo'laveradi, bomdod o'qiyursang bo'ldi, qolgani shart emas deya olmaydi. Oyat bor, hadis bor. Bulardan o'tib gapirib bo'lmaydi. Muhammad Ali birodarimiz ikkinchi savollarini yozibdilar. Qur'onni to'liq yod olmagan kishi taravih namozida Qur'onga qarab o'qisa bo'ladimi? Ya'ni xatm qilsa bo'ladimi debdilar. Bizni mazhabda bo'lmaydi. Ta'lim namozni buzadi. Qur'onga qarab o'qisa namozi buziladi. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz: "Ustoz, shom vaqti qachon chiqadi? Abu Hanifa va shogirdlari orasida ixtilof bor ekan. Shu haqida tushuntirib bersangiz, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin", debdilar. Ikkita shogirdning nazdida shafaq yo'qalsa, shafaq yo'qolishi bilan, ya'ni shafaqdagi qizillik yo'qolishi bilan shom chiqadi deyshadi. Abu Hanifaning o'zlarining fikrlari, shafaqdan keyingi oqlik bor. O'sha oqlik yo'qolsa, shom chiqadi deyilgan. Savolimni boshqatdan beraman. Uzr, qo'limda nisobga yetgan naqd pulim bor. 1 yil to'lgan, lekin qarzim, kreditim bor. Har oylikdan ushlaydi. Shu holatda zakot berishim kerakmi debdilar? Bahodir birodarimiz. Albatta, qo'lingizda turgan pulga zakot berasiz. Mablag'i kelyotgan, yetib kelyotgan oyning har bir oyning qarzini, albatta kredit deb savol beryapsiz, qarz deng. Har bir oyning qarzini o'sha oyni o'zida to'laysiz. U oy kelmasdan turib, u sizni zimmangizda vojib bo'lmaydi. U oy kelishiga hali bor. Kelmasdan turib, sizni zimmangizda vojib emas hali, ya'ni muddatingiz bor. O'shaning uchun qo'lingizdagi mablag'ga zakot berasiz. Berib yuborgan qarzlaringizga zakot bermaysiz. Muhammad Ali degan birodarimiz: "Bizning masjidda xuftonga masjid imomi o'tdi. Vitrga viloyat bosh imomi keldilar. U kishiga iqtido qildik. Vitrni boshqatdan o'qiymizmi, kerakmi?" Javob uchun rahmat debdilar. Yo'q, boshqatdan o'qimaysiz, karohati bor. Karohati borligi niyatda, orqada jamoat ko'p bo'ladi. Xufton namozini o'qigan imomga vitrda iqtido qildim deb niyat qilsa, imom boshqa odam bo'lsa, niyati buziladi, namozi buziladi uni. O'shaning uchun ham e'lon qilib qo'yiladi, deyiladi. Hatto o'sha xutbada ham, mana jumaning xutbasini o'qigan odam juma namozini o'qish kerak.
boshqa odam o'qisa shu niyatda yangilishish bo'lib qolishi, namoz bo'lmay qolishi mumkin jamoatlarni. Lekin bizda karohiyat degani shu, lekin bir imom kelsa va uni tayin qilib belgilab siz o'ting desa, hurmat qilsa namoz bo'laveradi. Karohat haliga aytgan ma'noyimizda yuzaga keladi. Anvarbek Xalilov degan birodarimiz: "Men tog'am va jiyanlarim bilan bir uyda turamiz. Meni ayolim uyda uy ishlarini qilganda, misol xamir qilganda yengini shimarib olsa joizmi? Uy ishlarini qilishga biroz noqulaylik bo'lyapti", debdilar. Alohida chiqmagan odamlarga ehtiyot bo'lish kerak baribir. Shunaqa erkaklarga ham aytish kerak, unaqa vaziyatlarda sal chekaroq turishni, ayollarga ham bunaqa sharoitlarni qilib berish kerak. Aka ukalarning ayollari bir-biriga nomahram bo'ladi. Xo'p, birodarlar, suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Internetimiz sal yaxshi ishlab qoldi, lekin biz hozir endi sharoitga qarab, balki Anjonga qarab yursak kerak. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizdan barchamizni manfaatlantirsin. Ummati Muhammadni birdam qilsin. Yuqorida duo so'ragan opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz bor edilar. Qalblaridagi ezgu shariatga muvofiq niyatlariga Haq subhanahu va taolo o'zi erishtirsin. Ramazon oyidamiz, roza tutgan hamma musulmonlarimiz aksarlari bu tutayotgan rozalarimizga Haq subhanahu va taolo behisob ajrlar bersin. Alloh subhanahu va taolo rozaning ajrini o'zim beraman degan. Ro'zaning ajriga farishtalarning hisob kitobi yetmaydi. Shunaqa ulkan ajr bu. O'sha ajrlar bilan Alloh subhanahu va taolo bizlarni qiyomatda ham xursand qilsin. Ro'za tutganga ikkita xursandchilik bor. Bittasi iftorda, ikkinchisi jannatga kirayotganda deyilgan. O'sha jannatga kirayotgandagi xursandchilikni ham barchalarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Farzand talablar bor. Mana shu ro'za kunlarida ro'za og'iz bilan birodarlar duo qilib so'raylik. Agar o'sha farzand manfaatli farzand, solih farzand bo'lsa, Alloh taolo o'zi ato qilsin, ko'zlarini xursand qilsin, bola bilan, farzand bilan o'shalarning bag'rini ham quvonchga to'ldirsin. Juft yo'q, bo'ydoqlarimiz bor, yaxshi soliha juftlar ato qilsin. Turmushga chiqa olmay turgan qizlarimiz bor, turmushlari bo'lmagan, yangi turmush istayotgan opa-singillarimiz bor. Alloh subhanahu taolo ularga ham solih, yaxshi, Xudodan qo'rqadigan, zulm qilmaydigan juftlar ato qilsin. Ota-onalarimizni Alloh subhanahu va taolo ibodatlarini qabul, tanjonlarini sog' umrlarini uzoq qilsin. O'tib ketganlarni rahmatiga olgan bo'lsin. Ustozlarimizni qilgan xizmatlariga ulkan ajrlar ato qilsin. Mamlakatimizda bo'layotgan islohotlarda barchalarimiz bir yoqadan bosh chiqarib, Allohning diniga xizmat ma'nosida, Allohning dinini g'ami ma'nosida, ummatning tashvishi g'ami ma'nosida birlashishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Shu orada fitnachilarga Alloh subhanahu va taolo insob bersin deb ko'p so'rayapmiz. Insob bersin, albatta insob bersa yaxshi. Ming dushmanlik qilgan bo'lsa ham fitnachilarga insob berib tavba qilsa do'stimiz, birodarimiz bo'lib qolaveradi. Lekin insofga loyiq bo'lmasa, shu ulug' kunlarda Alloh subhanahu va taolo ularga kifoya qilsin. Turli fitnalarni qo'zg'ab, turli harom xarij gaplarini tarqatib yurganlar bor hali ham. O'zlarini musulmon ko'rsatgani bilan musulmon holatda bo'lsa ham haliga aytayotgan gaplari bor ularni. Rahmatullohni la'natulloh deb yozyapti. Ro'zanga tupurdim deb yozyapti. Bular bu gapi bilan islom shariatining shiorlarini ustidan kalaka qilish hisoblanadi. Bil ittifoq barcha ulamolar bunaqa odamlarni bu amalni dindan chiqaradigan amal deydi. Alloh taolo ularga izon bersin, vijdon bersin, tushuncha, shariatni biladigan bir oz ta'lim, aql bersin. Bu aqlsizliklari, bu johilliklari bilan dunyoyu oxiratlarini kuydirib qo'yishdan asrasin. Alloh taolo barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.